AQSh dünyadaki en yirik casuslik devleti Xitoy. Xitoy Tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Van Webin AQShni razvedka tarmog'i yuqori darajada rivojlangan yirik josuslik davlati deb atadi. Bu haqida TASS nashri xabar berdi. Aynan AQSh dunyodagi eng kuchli josuslik xizmatidan foydalanuvchi juda yuqori darajadagi razvedka tarmog'iga ega davlatdir. Mamlakat Milliy xavfsizlik agentligi Germaniya, Fransiya, Norvegiya, Shvetsiya, Niderlandiya va boshqa Yevropa davlatlarining yuqori martabali amaldorlarining matnli xabarlarini kuzatib, telefon qo'ng'iroqlarini tinglab boradi, deydi Tashqi ishlar vaziri. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 1-fevral kuni Pentagon Montana shtatining Blingis shahri ustida Xitoyga tegishli havo shari kuzatilganini, shardan razvedka maqsadida foydalanganligini aytgan edi. Biroq Xitoy tarafi bu shar ilmiy maqsadlarda ishlatilgani, shamol tufayli yo'nalishini o'zgartirganini aytib, AQShni provokatsion harakatlarda ayblagan edi. Amerika esa bunga ishonmay, havo sharini urib tushirgan va uni tekshirib, razvedka maqsadida foydalanganligini ma'lum qilgan edi. Biroq Xitoy AQShning ayblovlarini rad etib, sharga nisbatan kuch ishlatilgani uchun AQSh javob berishini aytgan edi.